Assalomu alaykum, hurmatli tomoshabinlar. Mening ismim Umid Gafurov va bu videoni olish rejamda yo'q edi. Shuning uchun agar hissiyotlarga berilib ketsam, xafa bo'lmaysizlar. Ammo men o'zimni qo'lda tutishga harakat qilaman. Bu video Milliy tiklanish partiyasi raisi Alisher Qodirovga bag'ishlanadi desam ham bo'ladi va agar uni tanisangiz, bu videoni u kishiga yetkazishingizni so'rayman. Ko'pchilikning xabari bor, O'zbekistondagi monopoliyaga qarshi qo'mita tarixda birinchi marta chinakam monopoliya bilan kurashishga harakat qilib ko'rdi. Afsuski, sud bo'ldi, sudda ular mag'lub bo'ldi, lekin gap u haqida emas, gap Alisher Qodirov bu sud jarayoniga bildirgan munosabati haqida. Alisher Qodirov so'zlariga qaraganda, monopoliyaga qarshi qo'mita UzAvtomotorsning obro'siga putur yetkazibdi ekan va bunga javob berishi kerak va bir qancha bo'lmag'ur gaplar. Alisher Qodirov obro' haqida gapirganlari uchun men Telegram kanalimda ochiq so'rovnoma o'tkazdim. 40 daqiqa ichida 5000 dan ortiq odam ishtirok etdi va 94% odam yo'q degan javobini berdi. Albatta, Alisher Qodirov bunga javoban aytishlari mumkinki, bu botlar tomonidan bo'ldi. Ishonchsiz, boshqa gaplar. Keling, Milliy tiklanish partiyasining obro'sini boshqa ochiq ma'lumotlarga qarab baholaymiz. Raqamlar gapirsa baribir yaxshi ba'zi bir deputatlardan ko'ra. Xo'sh, Milliy tiklanish partiyasining saytiga kirdik. Sayti negadir kiril alifbosida haligacha, vaholanki O'zbekistonning milliy alifbosi hozir lotin. Mayli, unga e'tibor bermaymiz. Bu qanaqadir xato bo'lishi mumkin. Tilni tanlashga keladigan bo'lsak, birinchi navbatda bizda rus tili, ikkinchi navbatda o'zbek tili, uchinchi navbatda ingliz tili turibdi. Bu ham mayli, bu ham dasturchilarning xatosi bo'lishi mumkin. Bizga shunchaki raqamlar qiziq. Ochiq ma'lumotlarga qaraganda, Milliy tiklanish partiyasining saytiga kuniga 170 kishi kirar ekan. Manimcha, Alisher Qodirov bunga javoban hozir saytlarga hech kim kirmaydi, hamma ijtimoiy tarmoqlarda o'tiribdi deydilar va mana keling Instagramini ko'ramiz. Milliy tiklanish partiyasida 1522 ta follower bor ekan. Telegram kanallarida sal ko'proq 6915 kishi, Facebooklarida 2180 kishi va YouTube kanallarida 53 ta podpishchik bor ekan. E'tibor qaratishingizni so'rardim. Bu YouTube kanal roppa-rosa 1 yil oldin ochilgan. Chunki 1 yil oldin bizda saylov bo'layotgandi va kanalda 1 yildan beri hech narsa yo'q. Faqat shu saylov oldi ochilgan kanal bir nechta video yuklangan bo'ldi. Klassika. Keling, pul haqida gaplashaylik. Chunki har bir ta partiyada o'zining xarajatlari bor va bu xarajatlar asosan davlat byudjetidan, ya'ni bizning cho'ntagimizdan qoplanadi. Milliy tiklanish partiyasi 2019 yilda 25 milliard 444 million 207 ming so'm xarajat qilibdi va bulardan 20 milliard 103 million 594 ming so'mi soliq to'lovchilari hisobidan to'langan. Shuncha xarajat qilgan partiya umumiy ravishda 8 ming odam tomonidan kuzatilib kelmoqda ekan ijtimoiy tarmoqlarda. Manimcha zo'r ko'rsatkich. Alisher Qodirov aytishlari mumkin, "Sani o'zing bu videoni nega olyapsan, nima haqqing bor?" degan savollariga men javoban aytmoqchimanki, meni Instagram sahifamda 145 ming, Facebook sahifamda 123 ming va Telegram sahifasida 83 ming odam kuzatib bormoqda. Davlat byudjetidan olgan pullarim 0. Internet tili bilan gapirganda, Troll.uz loyihasining obro'yi Milliy tiklanish partiyasining obro'yidan ancha baland. Shuning uchun bu gaplarni sizga aytishga haqqim bor deb o'ylayman. Keling, UzAvtomotors va monopoliyaga qarshi qo'mitaning sudiga qaytsak. Ushbu sud ko'pchilik uchun yangilik bo'ldi, chunki
O'zbekiston tarixida monopoliyaga qarshi qo'mita hech qachon monopolistlar bilan kurashmagan. Afsuski, bu sud nima bilan tugashini biz oldindan bilgandik va shunday bo'ldi ham. Chunki O'zbekistonda hech qachon adolat osonlikcha g'alaba qozonmagan. Osonlikcha qanchalik bu yerda o'rinli bilmadim. Hech qachon g'alaba qozonmagan desam ham bo'ladi menimcha. Shuncha yillardan beri birinchi marta o'z ishini bajarishni boshlagan qo'mita milliardlab xalq pullarini yeb kelayotgan bir tayinli ish qilmagan partiya tomonidan tanqidga olinibdi. Buni qarang-a, kulgili emasmi? Mana endi og'iroviga qaytsak. O'zbekistonda olib sotarlik qilish og'irmi? Yoki xalqni qulog'iga tepib, xalqni tanlovi bo'lmaganligidan foydalanib, qimmat-qimmat tovar sotish obro'mi? Yoki Xitoydan mashina sotib olib, O'zbekistonda shu mashinani milliy mahsulot sifatida sotish obro'mi? Obro' o'zi nima? Men ilgariroq vatanparvarlik o'zi nima deb savol bergandim sizga, javob bermadingiz albatta. Endi obro'ga o'tsak, chet ellik ko'plab do'stlarim bor va ularga bizning narxlar haqida gapirsam, ustimizdan kulishadi. Voy, sizlar nima, lohmisizlar deydi. Shunaqa narxga bo'lmag'ur mashina sotib olyapsizlarmi deydi. Eski mashina 2000-yinchi yildan qolib ketgan. Damasni gapirmasa ham bo'ladi. Damas uje chiqqan payti eskirgan mashina. 80-nechinchi yillar nima deydi? Shularni hali ham sotib olyapsizlarmi deydi. Salgina zamonaviy dunyo qarashga ega bo'lgan odam o'zbeklarni ustidan kuladi. Chunki bizdagi narxlar, bizdagi oldindan 85% ni to'la, keyin 3 oy, 6 oy, 1 yil kut, keyin agar braklari bo'lsa yoki singan ishlamaydigan joylari bo'lsa, dodingni xudoga ayt. Bo'lgan holatlarga barcha bizning ustimizdan kuladi. Ya'ni o'zbek xalqi bor. Endi siz xalq vakilisiz, bilishingiz kerak. Qo'pol qilib aytganda, o'zbek xalqining obro'si yer bilan bitta yoki undan ham pastroq. Chunki hamma ustimizdan kulib yuribdi. Voy, sizlar nima talab qila olmaysizlarmi? Sizlarda nima tanlov bo'lmaydimi? Sizlar zamonaviy davlatmisizlar deydi atrofdagilar. Ishonmasangiz, o'zingiz so'rab ko'ring. Alisher Qodirov, sizga bitta zo'r latifa bor. Chet elda bo'lganingizda hamkasblaringizga aytib berasiz. Hammasini bitta stolga yig'asiz-da, bitta-bitta so'raysiz. Sizda qanaqa mashina deysiz. Bittasi aytadi, menda Opel deydi, bittasi aytadi, Nissan deydi, bittasi Toyota deydi, bittasi Mercedes deyish mumkin, bittasi BMW deydi. Va hokazo, hokazo. Mana endi ikkinchi savol deysiz. Necha pul turadi mashinalaringiz deb so'raysiz. Bittasi 10 ming dollar deydi, bittasi 15 ming dollar deydi, bittasi 20, 25, har xil. Har kim o'zini cho'ntagiga qarab aytadi. Va mana endi latifa deysiz. Mana shu mashinalaringiz O'zbekistonda 2 barobar qimmat bo'ladi deysiz. Qanday? Latifa deb so'raysiz. Qotib kulishsa kerak ustingizdan. Mana shu davlatda siz xalq fikrini ifoda etishga saylangansiz va xalq ustidan kulishga siz, aynan siz va sizga o'xshaganlar yo'l qo'ymoqda. Normal davlatda tanlov bor. Normal davlatda to'g'ri, rastamoshka bor, ko'p davlatlarda bor, lekin bizga o'xshagan 2 barobar emas-da. Biz o'zimizni bir rivojlangan demayman, mayli, biz rivojlangan davlat deyishimiz uchun hali ancha bor. Biz bir zamonaviy 2020-yilda
mavjud bo'lgan davlatmiz-ku, to'g'rimi? Bu savollarga Alisher Qodirov va unga o'xshaganlar, albatta biz zamonaviy davlatmiz, albatta bizda bozor iqtisodiyoti, albatta biz rivojlanyapmiz degan javoblarni aytadi. Nega unda biz boshqa zamonaviy, rivojlanayotgan, rivojlangan davlatlarga o'xshab tanlov imkoniga ega emasmiz? Xalqimiz yaxshi mashina minmoqchi bo'lsa, undan ikki barobar qilib pulini so'rib olamiz. Nega? Bu davlatimizning siyosatimi shunaqa? Yoki davlat boshqa yo'l bilan pul ishlab bilmayaptimi? Bizga qanaqadir eski mashinalarni sotish bilan shug'ullanish bilan ovoramiz davlat? Yoki faqat shu xalqidan soqqa qilish bilan ovoramiz bizning davlat? Qanaqa davlatmiz? Ba'zilar izohlarda so'rashadi. Umid, sen o'zi xalq uchun nima qilding deyishadi. Shu izohlarga javoban men aytmoqchimanki, men xalq vakili sifatida o'zimni va oilamni boqyapman. O'g'irlik qilmayapman, ya'ni qonunlarni buzmayapman va eng asosiysi men soliq to'lovchisiman. Ya'ni men berayotgan soliqlar hisobiga davlat byudjeti shakllanmoqda. Aynan mana shu pullar hisobiga bizdagi 5 ta partiya kun kechirmoqda. Ulardan biri milliy tiklanish. Shuning uchun bu savollarni ko'proq Alisher Qodirov va unga o'xshaganlarga berish to'g'riroq bo'ladi. Xo'sh, Alisher Qodirov xalq uchun nima qildi? Milliy tiklanish partiyasi. Shuncha pulimizni yeb qo'yibsizlar-ku 2019-yilda. 20 milliard kichkina pul emas. Qancha maktab qursa bo'lardi? Qishloqlarda, chekka joylarda qancha transformatorlar qo'ysa bo'lardi? Balki svet uchib qolmasdi shunda ba'zi bir joylarda. Sizga ikkitagina iltimosim bor. Birinchisi, UzAvto Motors'ni bo'lmagan obro'yini himoya qilishni bas qiling. Ikkinchi iltimosim sal muhimroq, shuning uchun yozib olsangiz ham mayli. Tayyormisiz? Pastroq ovoz aytaman, hech kim eshitmasin. Faqat sizga aytaman. Tepada kela bor-ku, tepada. Bilmayapsizmi? Mana bu arqonchalaringizni tortib turganlar bor-ku. O'shalarga ayting. Xalq, O'zbekistonda yashab turgan xalq bor-ku. Sizlar pulini yetgan xalq bor-ku. Shu hammasi bilib turibdi, tushunib turibdi. Faqat eshitadigan odam yo'q. Qayerga borishni bilmayapti. Shu uchun jam yuribdi, ko'tini qisib. Shunga iltimos, tepadagilarga ayting. Salgina, sal, masht, ko'pmas, masht. Sal, bizni hurmat qilishni boshlaysin. Ko'pmas, mana shuncha yetadi, masht. Hech bo'lmasa rastam oshgan. Kerak emas. Ishlayversin. Biroz tamoshka mashincha pasaytirsin, iltimos. Sal iqtisodni o'qiganlar ham biladi. Agar narx pasaysa, ko'payadi. Pul ko'payadi. Hozir juda qimmat, juda. Standartlarga to'g'ri kelmaydi umuman. Jahon standartlariga. Sal mashincha. Biladi, b**k.